Ben Qahhorov Zuhriddin Zafarbek o'g'li, Toshkent Moliya instituti 3-chi bosqich tayanch doktorantiman. Bu yil O'zbekiston Respublikasi prezidenti nomzod stipendiyasini qo'lga kiritdim. Inson olim bo'lishi uchun umumiy tamal toshi qachon qo'yilishi kerak? Inson olim bo'lish uchun tamal toshi, men o'ylaymanki, o'zining dastlabki yoshida, maktab bosqichida boshlanadi deb hisoblayman. Sababi maktab dasturida o'qitiladigan barcha fanlar bu insonni dünya qarashini kengaytirishga, uni dünya haqidagi tushunchalarini shakllantirishga xizmat qiladi. Hozir kunda o'zingiz faoliyat yuritayotgan ilmiy ishingiz haqida qisqacha gapirib bersangiz. İlmi ishimizning mavzusi elektr energiyasi ta'minot subyektlarida buxgalteriya hisobini takomillashtirish. 2019 yil yakunida Toshkent Moliya institutiga tayanch doktoranturaga qabul qilinganman. Bundan avval ustozimiz professor Karim Pakram Abbasovich bilan bir yil davomida ilmiy ishga tayyorgarlik ko'rdik. İlmi ishimizni mavzusini tanlab olishda sohada mavjud bo'lgan muammolar ve biz berishimiz mumkin bo'lgan ilmiy taklif ve amaliy natijalarni oldindan reja qilib oldik. İlmi ishimizning tadqiqot obyekti sifatida mamlakatimizda elektr energiyasi ta'minot subyektlarida buxgalteriya hisobini takomillashtirish hisoblanadi ve ushbu korxonalardagi moliyaviy ve iqtisodiy munosabatlarni o'rganish ve ularni takomillashtirish bo'yicha ilmiy taklif ve amaliy tavsiyalar ishlab chiqishni reja qilib olganmiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yilda qabul qilingan mamlakatimizda moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarini qo'llashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan barcha aksiyadorlik jamiyatlari, xususan elektr energiyasi ta'minoti tizimidagi aksiyadorlik jamiyatlari 2021 yildan boshlab o'zlarini buxgalteriya hisobida moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarini keng qo'llashni majburiy tartibda belgilab qo'yishgan edi. Va shu moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarini aksiyadorlik jamiyatlariga qo'llashdagi muammolarni biz o'rganib chiqdik va bir qancha o'zimizning ilmiy takliflarimizni berdik. Umuman siz mana tayanch doktoranturada o'qish faoliyatingizni olib borishingiz, ilm yo'lidan ketishingizga turtki bo'lgan insonlar yoki turtki bo'lgan sabab sifatida nimalarni ayta olasiz? Kelgusida ilm yo'lida ketish, jamiyatdagi yoki moliyaviy sohadagi muammolarni yechish bo'yicha o'zimni amaliy takliflarimni berish bo'yicha ishlarni olib borish yoshligimdan boshlangan. Bu sababi otam bank xizmat xodimi bo'lgan ve bolaligimda ish joyiga tez-tez tashrif buyurganman ve u joyda bank sohasi, korxonalarda moliyaviy hisobotlari, ular bo'yicha ishlash meni juda ham qiziqtirib qo'ygan ve bu qiziqish kelajakda meni Toshkent Moliya institutiga yetakladi. O'zim qiziqqanim uchun ushbu sohani o'qish menga yanada yengillik berdi. Ushbu oliy ta'lim muassasasida dastlab menga ta'sir qilgan narsa bizga o'sha vaqtda juda ham malakali professor o'qituvchilar dars berdi ve o'zim uchun havas ve ideal shaxs sifatida ushbu professor o'qituvchilarni ko'rdim. Bu ta'lim jarayonlarini barcha bosqichlarida grantda o'qiganman ve davlat budjeti ushbu o'qishlarni moliyalashtirgan. Ushbu moliyalashtirishlar uchun davlatimiz ve hukumatimiz oldida katta qarzdorman ve qarzimni uzish maqsadida kelgusida mamlakatimizda iqtisodiy sohasidagi rivoji bo'yicha hissa qo'shishim kerak deb hisoblayman. İlim yo'lidan ketish bu igna bilan quduq qazishdek gap degan jumlani o'zimiz eshitganmiz va guvoh ham bo'lamiz. Chunki ilm yo'nalishida faoliyat yuritib borish bu oson ish emas. İlim yo'lini tanlagan insonlar qanday bir ustuvorliklarga ega bo'ladi deb ayta olasiz? Albatta, aytganingizdek, ilm yo'lidan ketish katta mashaqqat hisoblanadi. Biror bir daraxtni ekadigan bo'lsak, masalan, u daraxt 2-3 yilda mevaga kirishi mumkin. Lekin bir shaxsni ilm yo'lida tarbiyalash, unga ilm berish kamida 10 yil vaqtni oladi. 10 yil insonlarni unga ta'limi, mehnati sarflanadi. Shu jihatdan ilm yo'lidan ketayotgan shaxslar qayergadir sayohatga borish yoki barvaqtroq pul topish, o'zini moliyaviy holatini barvaqtroq yaxshilab olish imkoniyatlaridan vaqtinchalik voz kechishlariga to'g'ri kelishlari mumkin. Lekin o'zbek xalqi ilm ahlini o'ylaymanki doim qadrlagan va hozir ham shunday. Qayerda ilm ahlini ko'rsa, ustozni ko'rsa, unga hurmat nuqtai nazaridan munosabatda bo'lishadi. İlim ahli o'zini umrini sarf etadi kelajakda jamiyatimizni rivojlanishi uchun. Shu jihatdan ilm yo'lidan ketish motivatsiya beradi bizga.
umuman mana shu ilmiy ishingizni mavzusini tanlashda nimalarga e'tibor bergansiz va mana shu darajaga yetib kelishingizda ustozlaringizning o'rni haqida qisqacha to'xtalib o'tsangiz. 2017-yilda Toshkent Moliya instituti magistraturasini yakunlaganimdan keyin shu yilni o'zida Toshkent Moliya institutida pedagogik faoliyatni davom ettirish, o'qituvchi bo'lib qolish bo'yicha menga o'sha vaqtdagi rektorimiz tomonidan taklif bo'ldi va buni bajonidil qabul qildim. O'sha yili kuz faslida Toshkent Moliya institutida tayanch doktoranturasiga qabul bo'yicha e'lonni eshitdik va bu e'londa qatnashish va Toshkent Moliya instituti tayanch doktorantiga aylanish bo'yicha kafedra mudirimiz professor Karim Akramabasovichga taklif bilan murojaat qildim. U kishini so'zlari hozirgacha esimda. Bu tayanch doktoranturaga kirish, dissertatsiya yozish, ilmiy ish olib borish bu birda bo'ladigan ish emas, tezda bo'ladigan ish emas. Bunga insonning o'zi eng avvalo tayyor bo'lishi kerak degan mazmunda maslahat berdi va biz bir yil davomida qaysi mavzuni tanlashimiz, ushbu mavzu bo'yicha jamiyatdagi muammolar va ushbu muammolarni yechish bo'yicha biz qanaqa takliflar berishimiz zarur, shular bo'yicha izlanish olib bordik, turli xil ilmiy adabiyotlar bilan tanishdik va 2019-yilda ushbu e'lon bo'yicha Toshkent Moliya institutiga tayanch doktorantlar o'rtaga kirish bo'yicha konkursda qatnashib va Toshkent Moliya instituti tayanch doktoranti bo'lishdik, sharafga musharraf bo'ldik. Albatta bu mavzuimizni belgilab olishda, ilmiy yo'nalishimizni aniqlashda Toshkent Moliya instituti professori, iqtisod fanlari doktori, professor Karim Akramabasovichning o'rni beqiyos deb hisoblayman. Rahmat. Hozirda ko'pchilik talaba yoshlarda aynan shu savollarni juda ham ko'p eshitamiz. Ya'ni o'z mutaxassisligim bo'yicha ilmiy ish boshlashga qachon tayyor bo'laman? Ishni nimadan boshlashim kerak? O'zimga mos ilmiy rahbar sifatida kimni tanlasam bo'ladi? Umuman mana shu jarayon haqida sizda qanday kechgan va yoshlarga shu yo'nalish bo'yicha nimalarni tavsiya qila olasiz? Albatta aytishimiz mumkinki, bakalavr bosqichida o'qiyotgan yoki magistraturada o'qiyotgan talabalarimiz orasida kelajakda ilmiy ish qilish, ilm yo'lidan ketishga qiziqish juda ham yuqori. Bunga asosiy sabablardan biri hozirgi paytda ilm yo'lidan ketayotgan yoshlarni moddiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha hukumatimiz tomonidan katta ishlar qilinmoqda. Ilm yo'lidan ketish uchun yoshlarga asosiy maslahatlarim quyidagilardan iborat. Birinchi navbatda ular o'zlarini oldiga aniq maqsad qo'yib olishlari kerak. Ya'ni ilm sohasidan ketib, ilmning muayyan bir sohasi bo'yicha ketib, iqtisodiyotimizdagi yoki jamiyatimizdagi qaysi muammolarga yechim taklif qilishi mumkin. Shu savolga har bir ilm yo'lda ketishni rejalashtirayotgan yosh o'zida savolga javob topishi kerak. Yana bir asosiy e'tibor berilishi kerak bo'lgan jihatlari magistratura bosqichini bitirgandan keyin nazarimda yoshlarimiz kamida 1 yil davomida amaliyot bilan chambarchas ishlashlari zarur. Sababi amaliyot bilan ishlagan vaqtda ayniqsa iqtisodiyot va buxgalteriya sohalarida sohada mavjud bo'lgan muammolar bilan bevosita to'qnash kelishingiz mumkin va ushbu muammolarni hal qilish bo'yicha qanaqangi ilmiy taklif, amaliy tavsiyalar berishingiz mumkinligini taxminan rejalashtirib olishingiz mumkin. Va ilmiy ishda yana bir asosiy faktor bu ilmiy rahbar omili hisoblanadi. Ilmiy rahbarni tanlab olish ilmiy ishingizning sifatiga juda katta ta'sir qiladi. Ilmiy rahbarlarni oliy ta'lim muassasalaridagi professor o'qituvchilar tarkibidan yoki ilmiy salohiyati bor amaliyotchi shaxslardan tanlab olishingiz mumkin. Va ushbu tanlovda birinchi navbatda kelajakdagi bo'lg'usi ilmiy rahbaringizning ilgari qilgan ilmiy ishlarini va insoniy jihatlarini e'tiborga olishingiz zarur. Kelajakda o'z oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz bilan qisqacha bo'lishsiz. O'zimni oldimga katta rejalar qo'yganman. Boya aytganimdek, ta'limni barcha bosqichlarida davlat tomonidan moliyalashtirilib, ta'limni barcha bosqichlarida o'qiganman. Shuning uchun men o'ylaymanki, vatanimni O'zbekistonni oldida katta qarzdorman bu bo'yicha iqtisodiyotimizni rivojlanishiga o'zimni hissamni qo'shishim shart deb o'ylayman. Ilm jihatidan rejamni aytadigan bo'lsam, tayanch doktoranturani o'qishni tamomlab, mavzuim bo'yicha PhD darajasini muvaffaqiyatli himoya qilib olishim hozirgi paytdagi dolzarb rejam hisoblanadi va kelgusida DC, ya'ni Doctor of Science bo'yicha ham ilmiy ish yoqlamoqchiman. Mavzuim hozirda reja qilingan. Bilamizki,
O'zbekistonda kelajakda atom elektr stansiyasi qurilishi va umumiy elektr tarmoqlariga ulanishi mumkin. Bu bo'yicha, ya'ni atom elektr stansiyalarida buxgalteriya hisobini tashkil qilishga doir bizda umumiy me'yor huquq hujjatlari mavjud, lekin sohani o'zini xususiyatidan kelib chiqqan holatdagi me'yor huquq hujjatlar, takliflar, tavsiyalar mavjud emas. Shularni inobatga olib, kelgusida O'zbekistonda atom elektr stansiyalarida buxgalteriya hisobini tashkil qilish va uni takomillashtirish bo'yicha ilmiy ish olib bormoqchiman.